شو بوتستراب يوتيليتيز جيت اكتر بتعمس يعني يوتيليتيز بو شو بوتستراب بلانشلات لهيان شو يوردام شو كلاس لات يعني مارجن بادين ديسبلاي شو نقول شو كن كونش تيجي اساسي خصوصي لان بيرشون بس بوتستراب يوتيليتيز تام فويدا لان بس بوتستراب يوتيليتيز تام انا بيرد كوري تيجي مسير شو هم تور ديجي زكيري لو بكن يوردام شو كلاس لات تور بور Clearfix, ShareRangler, Display, FlexBlanchLash, PositionLer, hamda ulortasi masofalar hamda hajmlar bo'yicha ishlaydigan maxsus o'sha yordamchi klasterlari bor. Keling, bunga asta to'xtalib o'tiramiz. Eng birinchi to'xtalib o'tiradigan bu utility turlaridan biri bu, border utility. Ya'ni o'sha border bilan bog'liq bo'lgan klasterlar. O'sha eng oddiy ko'rinishdagi o'sha elementlarimizga biz border berishimiz uchun albatta ularga o'sha border degan klassdan foydalanamiz. Ya'ni har tomoniga bir xil border beradi. Ko'rinishdagi elementimizga border beradi. Agar yaxshi ko'rmaydigan bo'lsa, albatta buni o'sha containerga olib olish kerak. Aytsak o'sha har tomondan ozroq margin padding tashlaydi o'sha elementimiz. Markaz turganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Demak, ko'rayotgan bo'lsak, mana bu H2imizga border berilganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Ya'ni bunga o'sha oddiygina border class berish orqali elementni har tomoniga o'sha border berganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Bundan tashqari o'sha border bilan ishlatiladigan, umuman ranglar bilan ishlaydigan o'sha klass turlarining nomini bilasiz. Ya'ni o'sha button bilan ishlatdik, alert bilan ishlatdik, hokazo. Demak, o'sha border o'sha har xil rangni o'zgartirish uchun borderdan keyin border hamda o'sha biz xohlaydigan rangdagi klass turni berishimiz mumkin. Danger beramiz. Demak, qizil ko'rinishga o'tish kerak. Ko'rganingizdek, klassimiz qizilga o'tdi. Success yashil bo'lishi mumkin. Oha qizil. Demak, shunday qilib biz borderda o'sha ranglarni ham bemalol boshqarishimiz mumkin ekan. Xo'sh, bundan tashqari o'sha rounded degan klassimiz bor ekan. Demak, bu o'sha borderda atroflarini nima deydi? Har xil stillarga o'zgartirib beradi. Ya'ni hozir ko'rayotgan bo'lsak, qirralik bo'ladigan bo'lsa, o'sha qirrasini olishni biz bunga rounded deng klassda berishimiz kifoya. Sakishira qilaman. Qo'llarni ko'rish uchun rounded. Ko'rayotgan bo'lsak, hozir burchagimiz o'sha taxminan 6 pikselga qayrilganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Bundan tashqari bu o'sha borderlarni boshqarish uchun yana maxsus klasslarimiz bor. Aytamizki, rounded 0 beruvchimiz mumkin. Ko'rayotgan bo'lsak, o'sha burchaklarni yana stin holatga qaytariladi. Ya'ni border radiusimiz bu 0 ga tengligini ko'rishimiz mumkin. 5 berib ko'ramiz. Demak, ko'rayotgan bo'lsak, bu hech qanaqa effektga ega bo'lmadi. Faqat buni o'sha 0 degan klassni beruvchimiz mumkin ekan. Bundan tashqari biz o'sha har xil tomonlarni ko'rish mumkin ekan. Aytadigan bo'lsak, o'sha to'rtta tomonimiz bor. Yuqori, o'ng, chap hamda quyi qismlar. Demak, ularni ham o'sha alohida to'g'ri ko'rinishga aylantirishimiz mumkin ekan. Aytadigan bo'lsak, right o'ng tomon. Demak, ko'rganimizdek, o'sha o'ng tomonimiz rounded, ya'ni qayrilgan ko'rinishda, chap tomonimiz esa tekst ko'rinishdaligini ko'rishimiz mumkin. Demak, shunday qilib uni tomonlarni bemalol boshqarishimiz mumkin ekan. Bundan tashqari bizda o'sha circle degan maxsus klassimiz bor. Circle nima qiladiki, o'sha elementimizda border radiusni 50% ga oladi, ya'ni dumaloq ko'rinishga keltirish uchun ishlatiladi. Circle ko'rinishimizga o'sha dumaloq qilishga harakat qildi, lekin avval ko'rinishda bo'lib qoldi. Albatta, bu o'sha bo'yi va eni balandlik bir xil bo'lgan elementlar uchun yaxshi ishlaydi. Ko'rinishimizga o'sha birorta rasm olib ko'rishimiz mumkin. Pixels dan
copy image others themes hamda buni o'sha kengligini ko'rish uchun so'kkan wins 100% 100 pixel. Demak, endi bunga class yuritishimiz mumkin. Class rounded circle. Ko'ramiz, mana bunda o'sha rasmimizni tumaloq ko'rinishga olib kelganligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari o'sha atrofiga rounded border beramiz. Hamda borderimizni rangi aytadigan bo'lsak, o'sha sarg'ish ko'rinishda bo'lsin. Ko'rayotgan bo'lsak, o'sha elementimizda atrofida sariq rangli border borligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Demak, bu o'sha border utilities edi. Keyingisi, demak, display. Bu ham juda ko'p bizga kerakli bo'ladigan turlardan biri. Ya'ni elementimizni o'sha qaysi ko'rinishdagi holatga o'tishini ta'kidlovchi turlardan biri. Aytadigan bo'lsak, o'sha H2 elementimiz standart, demak, bu blok ko'rinishdagi element hisoblanadi. Demak, buni o'sha turini inline o'tkazishimiz mumkin ekan. Demak, display'da aytishimiz o'sha D tushunchamiz bor. Ya'ni D degan klassimiz display'ni anglatadi hamda chiroq bo'lib berib, display nomi. Same şey inline. Ko'rganimizda endi bu element display turi inline'ga o'tganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Aytadigan bo'lsak, bizda bitta o'sha galereyamiz bor. Well, hamda li item 2 3 4 hamda 5. Ve ko'rganimizda o'sha bizda 5 ta itemimiz bor. Endi unga class berishimiz mumkin. Display D chiziqcha none. Elementimiz yo'q bo'lib qoladi albatta. Hamda flex berib qo'yamiz. Demak, elementlar yonma-yon joylashgan. Ko'rganimizda har bir element yonma-yon joylashganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, bu display flex o'tdi. Standart bu display blok ko'rinishida bo'ladi. Demak, display bilan ishlash mana shu yo'sinda amalga oshiriladi. Keyin shuningda bizda o'sha ekranimizni hajmiga qarab anaqa qilishimiz mumkin. Aytib o'tishimiz mumkin, qachon o'sha display ko'rinishga o'tishini ta'kidlab o'tishimiz ham mumkin. Aytadigan bo'lsak, o'sha standart inline, hozir bu inline bo'ladigan bo'lsa, demak buni o'sha flex deya qo'yaylik. Yaqqol ko'rinadi. Agar elementimiz flex bo'lmasa, keng holatda, demak bu kichik holatga o'tganda nima qilamiz? Blok ko'rinishiga o'tkazishimiz mumkin. Display aytadigan bo'lsak, medium block deymiz. Demak, ko'rayapsizki, bu blok darajadagi elementga kelganda nima bo'ldi? Medium hajmga kelganda hammasi bu blokka o'tdi. Demak, undan kichkina holatda bu flexga o'tganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, shunday qilib elementlar bilan bevosita aloqada kirishimiz mumkin display ko'rinishda. Endi albatta bu oson, small, medium, large, x large kabi shunday birga ishlatilishi mumkin ekan. Bu display utilities edi. Xo'sh, bundan tashqari bizda embed utilities bor. Embed nimaligini bilasiz. Bu asosan o'sha media elementlar uchun ishlatiladigan klasslardan biri. Demak, o'sha media elementlarga iframe, video, object hamda embed kabi tushunchalar kirib o'tishi mumkin ekan. Endi bu haqida o'sha to'liqroq ma'lumot olish uchun albatta mana bu embed bo'limimizga o'tishimiz mumkin. Ko'rganimizdek, mana bunga o'xshagan o'sha video yoki audioni joylashtirishda biz o'sha bir qancha klasslardan foydalanib o'tishimiz mumkin ekan.
Avvalambor şey elementini joylashtirish uchun bizga maxsus class kerak bo'ladi. Demak, bu klassimizning nomi embed responsive. Ya'ni bu degani o'sha elementga responsive ko'rinishni beramiz. Embed responsive. Demak, bu ona element yoki wrapper element deb nomlaymiz. Keyin bundan so'ng, demak, o'zingiz o'sha embeddingiz qo'yilishi mumkin. Iframe ishlatishi mumkin. YouTube'ga o'xshab o'tib, o'sha birorta videoni o'sha iframe ko'rinishiga o'tishingiz mumkin. Sonra o'sha yoqtirgan aktyorlar emas deb ham bo'ladigan bo'lsa. Share embed dedigan bo'lsak, demak, mana buni kopya qilib yoqlaymiz. Aksidan yerga kodini tashib qo'yishimiz mumkin ekan. Hosh ko'rayotgan bo'lsak, hozircha hech narsamiz yo'q. Endi bundan tashqari, demak, o'sha embed elementlarga nima beriladi? Embed responsive item. Demak, mana bu embed elementni bolasiga nima beriladi? Responsive item degan holatni beramiz. Mana buni olib turaveramiz hozircha. Demak, bunga o'rniga class beramiz. Embed responsive item. Mana bizda chiqmaganini ko'rib o'tiribmiz. Konsolni ochib ko'ramiz, agar xatolik bo'lgan bo'lsa. Demak, Google tomonidan buni ishlatishimiz cheklandi deydi. Biz xafa emasmiz. Agar shunday ekan, birorta o'zimizni veb-saytga qo'yib ko'rishimiz mumkin. http://alatek.uz Demak, ko'rganingizdek, mana bu yerimizga yana ta'sir qildi. Demak, bu yerda o'sha nimadir bizni kodimizga ta'sir qilayotganligini ko'rib o'tyapmiz. Albatta, buni boshqa turdagi o'sha kod editorizda yozsangiz, albatta buni o'sha chiqqanini ko'rib o'tishingiz mumkin. Ana bu yerda o'sha YouTube do'stdan maxsus snippet bor ekan, ya'ni kod snippet deyiladi. Shuni olib ushlab ko'ramiz. Demak, bizda o'sha kodimizda nimadir xatolik bo'lgan, ishlamagan. Lekin ko'rayotgan bo'lsak, deyarli bir xil. Embed responsive hamda media itemga embed responsive, demak, item tushunchasi berib o'tildi. Hokazo. Endi ko'rayotgan bo'lsak, buni katta qilsak nima bo'ladi? Katta, kichikroq qilayotgan bo'lsak o'sha kichikroq. Demak, bu o'sha moslashuv uchun ko'rinishga o'tganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Endi bundan tashqari o'sha responsivni o'sha qanaqa ko'rinishdaligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Demak, buni o'sha aspect ratio deyiladi. Demak, nisbatlari bo'yicha aytadigan 16 ga 9 nisbatda, 21 ga 9 nisbatda, aytadigan bo'lsak, mana bu full HD, bu cinematic deyiladi. O'sha IMAX kinoteatriga borsangiz, o'sha yuqori juda keng ko'rinishli formatlarda ko'rsangiz shunda bo'ladi. 4 ga 3 o'zimiz standart ekranimiz hamda 1 ga 1 kvadrat ko'rinishda. Demak, shunga o'xshagan aspect ratio da ham bo'lishi mumkin ekan. Xo'sh, bizda endi flex bilan bog'liq bo'lgan o'sha ozroq klasslarimiz bor. Demak, ularga to'xtalib o'tamiz. Ko'radigan bo'lsak, bizda UL'imiz demak display flexda. Demak, mana bu ko'rinishga o'tdi. Demak, shunday ekan, biz bunga o'sha maxsus klasslar bilan elementlarni boshqarishimiz mumkin ekan. Demak, hammasi bu o'sha flex nom bilan bog'liq. Birinchisi o'sha flex row yoki column. Demak, biz bilamizki, flex boximiz standart qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Flex direction flex row ko'rinishda bo'ladi. To'g'rimi? Endi biz elementlarni o'sha tegma-teg blok holatiga o'tishimiz uchun column degan klass bersak kifoya. Ko'ramizki, elementimiz o'sha standart blok elementga o'xshagan ko'rinishda taxlanganligini ko'rib o'tyapmiz.
Xo'sh, bundan tashqari o'sha elementlarni gorizontal o'q bo'yicha taqlanishi bor ekan. Demak, bu o'sha row holatida. Tasavvur qilaylik. Demak, bularni o'sha bir xil kenglikda tarqatish uchun o'sha justify contentda foydalandik. Justify content. Demak, justify content boshlandi. Demak, justify content turlari bor. Flex start, flex end. To'g'ri? Demak, endi ularga flex deb yozib o'tirmas ekan biz turni yozamiz. Start. O'zi standart. End deydigan bo'lsak qayerdan bo'ladi? Oxiridan. Yoki markazdan center. Anamda o'sha center holatiga o'tkazishimiz mumkin ekan. Keyin bundan tashqari space degan tushunchalarimiz bor edi. Demak, justify content. Nima edi? Demak, space around deb qo'yamiz. Demak, kodimiz ishlamadi. Bu yerda nima ortiqcha bizda? Space ortiqcha. Faqat around o'zini berib qo'yamiz. Ko'rganingizdek, shu space around amalga oshdi. Yoki space between. Mana bu ko'rinishi hamda space evenly. Demak, ishlamaganiga sabab bor, chunki bu evenly bros o'sha yangicharoq flexbox properties o'shaning uchun o'stirib hali bu bilan to'liq ishlagani yo'q. Even deb yozib ko'rishimiz ham mumkin. Ishlamadi, demak, eng yaxshisi bu o'sha between foydalansangiz bo'ladi. Xo'sh, justify content turlarini ko'rdik. Endi align aytamiz. Align aytamiz ham xuddi shunday. Demak, align itemsni asosiy boshlang'ich qiymati bu qaysinga teng bo'ladi? Demak, stretchga teng bo'ladi. Chunki hamma element o'sha cho'zilib ketadigan holatga duch keladi. Demak, h va p bo'laman bunga ham. H va ko'raylikmi, hammasi tartibli joylashgan. Ya'ni aytib berimizsek, elementlarimiz o'sha yuqoridan joylashgan, lekin aslida bular o'sha flex aytdimiz stretch holatida. Shuning bilan boshlash uchun biz align demak items hamda turlari. Items start. Endi flex start degani. Okay. And agar konteyner uzun bo'lganda pastki qismdan joylashyapti. Demak, ko'proq almashtiramiz. Center. Demak, hammasini o'sha bitta markazdan joylashganligini ko'ruvchimiz mumkin. Shuningdek, bizda baseline bor. Baseline degan o'sha hammasini eng pastki chizilgan o'sha shrift orqali taqlab chiqadi. Baseline. Demak, mana bu ko'rinishda ko'ruvchimiz mumkin. Demak, hammasi eng pastki tekstni asosi bo'ylab taqlanganligini ko'ruvchimiz mumkin. Shuningdek, align self bor. Aytadigan bo'lsak, hammasi o'sha bir xil qoidaga bo'ysunadi. Align aytmasda, lekin ba'zi bir elementlarimizni biz boshqacha ko'rinishga olishimiz mumkin. Demak, bunday holatda biz bularga maxsus klass berishimiz mumkin. Class align self end. Demak, ya'ni qatorning eng quyi qismidan joylashishini ta'kidlab o'tyapmiz. Va hokazo, demak, mana shu ko'rinishda biz buni align self ham ishlatib o'tishimiz mumkin ekan. Bizda flex wrap hamda no wrap bor. Ya'ni bu nima qilardiki, agar elementlarimiz sig'maydigan bo'lsa, nima qiladi? Yangi qatorga tushish kerak. Hozir ko'raylik, bizga nima ekan bular? Standart. Demak, flex no wrap. Demak, standart mana shu klassga ega. Ya'ni elementlar sig'masa, ko'raydigan bo'lsak, mana bunday kengayib ketadi. Scroll holatiga o'tib qoladi. Agar sig'maydigan bo'lsa, yangi qatorga o'tkazishimiz uchun biz buni nima qilamiz? Wrap qilishimiz kerak. Sinab ko'ramiz. Ko'raydigan bo'lsak, demak, nima bo'lyapti? Yangi qatorga tushyapti hisoblansa. Demak, mana bu klassdan ham foydalansak bo'ladi.
Xo'sh, bundan tashqari marjinlarning ahamiyati nihoyatda katta. Flex bilan ishlashda agar bir elementni boshqa bir o'sha elementdan uzoqlashtiradigan bo'lsak, biz o'sha marjin avtodan foydalanishimiz mumkin. Qanday qilib? Aytadigan bo'lsak, mana bularni o'chirib turaman hammasini. O'ylaymanki, o'sha kodlarni ko'rdingiz. Tushunarli bo'ldi. Hozir o'chirib turaman. Demak, bizda bitta H2imiz bor. H1 deb o'chirib turaman. Hamda bizda H2 bor. Call right. Demak, o'n tomon deymiz. Ikkita element. Endi bunga nima beramiz? Display flex beramiz. Xo'sh, ko'radigan bo'lsak, bularni gorizontal o'quvchi joylashimiz mumkin. Justify content around deylik. Demak, ikkala holatda ham mana bunday bir-biriga alohida ajratishimiz mumkin. Yoki bizda yana boshqacha holati bor ekan. Ya'ni farz qilaylik, biz o'sha navigation bar chiqaryapmiz. Bu logo bu tomoni boshqa o'sha URL element. Demak, buni bundan batamom o'zini beqib oladigan bo'lsak, demak bunga class margin left o'zidan chap tomondan auto deymiz. Bu degani qancha masofa bo'lsa, o'shanda nima debdi? 100% uzoqlashgan. Joy bo'yicha o'ng tomonga o'tib, o'sha uzoqlashgan degan klassdan nima debdi. Endi albatta yuqoridan pastga bo'ladigan bo'lsa ham, agar faqat bu flex display flex bilan ishlaydi, mana shuni avtoni shunday beradigan bo'lsangiz, demak o'sha yonidagi elementni iloji boricha boshqa bir tomon qarama qarshi tomonga joy boricha nima qiladi, ko'chganligini ko'rib o'tishimiz mumkin ekan. Demak mana shunaqa gaplar. Demak flex bilan ishlaganda shunga o'xshagan klasslarimiz juda ham ko'p asqotadi. Xo'sh, ko'rganingizda o'sha utilitimiz bu dars juda ko'payib ketdi. Ya'ni flexga to'xtaldik, embedga qisman to'xtaldik, displayda ko'rdingiz qanday ishlatish bo'yicha, hamda borderlarni ko'rib o'tdingiz. Darsimizni yana ham davom ettiramiz keyin.